Hurmatli samarqandliklar, siz uchun ajoyib xushxabar. Tez kunda ishonch do'konlar tarmog'i Samarqand shahri va Ishtixon tumanlarida o'z ish faoliyatini boshlaydi. Ishonch do'konlar tarmog'ida siz 7000 dan ortiq turdagi mahsulotlarni muddatli to'lovga xarid qilishingiz mumkin. Byudjet tashkilot xodimlari va nafaqadagi shaxslarga rasmiylashtirish uchun pasportingizga kifoya. Batafsil ma'lumot uchun 73 kodi bilan 515 22 22